Arzon desalar, arzon narxda ideal holatdagi 2023-yil Damas avtomobilini ko'rsataman. Holati zo'r ekan. Magicar pultlarigacha, registratorlarigacha, ballonlarigacha, gaz ballonlarigacha bor ekan. Тонировка lari ham tinuv holatda turibdi. Hech qanaqa ishi yo'q ekan mashinani. Tinuv ekan. Lenomlar qo'yib qo'yilgan, чехол, bar, 39 ming kilometr yurgan. Mana registratorlarga ish turibdi. 2023-yil. Holati juda ham zo'r ekan. Потолок lari ham tinuv turibdi, qaranglar. Hammasining rastida чехол larigacha bor, holati ideal, pultlarigacha bor, lenomlarigacha bor. Nima kerakli bo'lsa, hammasini qilib qo'yishgan. Ukamlar shtraflarni to'lab yurishsa, yenga ham beraman, shartli ravish asosida deyaptilar. Iloji boricha telefon ko'rasizlar. Holati zo'r. Hech qilib hech qanaqa ishi yo'q ekan mashinani. Shuni olar ekansizlar, haydaykansizlar, tayyor holat turibdi. Zo'r holat ish qilib. Bu mashinani tayyor Damasligi eng arzon kanalimizda 6100 dollarga beraveramiz. Ulgurib qolinglar, bosib tashlanglar.